Dasturimiz davom etadi. Kecha 29-iyun kuni Surxondaryo viloyati Qiziriq tumanida ayanchli yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Malibu avtomashinasi yo'lning qarama-qarshi tomoniga chiqib ketib, VAZ-2101 rusumli avtomobil bilan to'qnashib ketgan. Natijada esa VAZ-2101 avtomashinasida yong'in kelib chiqib, uning ichida bo'lgan 2 kishi yonib ketgan va voqea joyida halok bo'lgan. Muxbirimiz Bekzod Qodirov ushbu noxush hodisaning to'liq tafsilotlari haqida xabar qiladi. Har bitta inson avto olovda yo'lga chiqishdan oldin o'z manziliga borishni yaxshi niyatlar qiladi. Biroq birgina xato mudhish voqealarga, hodisalarga olib kelishi mumkin. Aytadigan bo'lsak, 29-iyun kuni Surxondaryo viloyati Qiziriq tumanida yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Misol uchun aytadigan bo'lsak, Malibu rusumli avtomashina bilan Jiguli rusumli avtomashinasi to'qnashishi oqibatida Jiguli mashinasi yonib ketgan va ichida 2 nafar fuqaro inson qolib ketib, hayotdan ko'z yumgan. Tungi soat 23:50lar chamasida tumanning Zarddor mahallasi hududidan o'tuvchi 4R100 avtomobil yo'lning 81-kilometrda sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi bugun yo'lda yurgan har bir yo'lovchi va haydovchilarni hushyorlikka chaqirsa ajab emas. Boisi transportda harakatlanayotgan yo'lovchilar uchun oddiy holat bo'lgan yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslikning oqibati mana bunday ayanchli ahvollarni olib kelishi hech kimga sir emas. Biz esa mazkur holatga to'liqroq oydinlik kiritish maqsadida biz Surxondaryo viloyati yo'l patrul xizmatining matbuot xodimi Elnurbek bilan suhbatlashamiz va o'zimizga kerakli bo'lgan savollarga javob olamiz. Elnurbek, aynan mana shu sodir bo'lgan voqeada asosiy sabab nima bo'lgan va Malibu haydovchisiga qanday chora ko'rilishi nazarda tutilgan? Mazkur holat haqidagi xabar navbatchilik qismiga tushgandan keyin biz voqea joyiga yetib kelganimizda, ya'ni 29-iyun kuni tun soat 23:50lar sodir bo'lgan yo'l transport hodisasida xabaringiz bor. Jiguli avtomashinasining ichidagi haydovchisi va yo'lovchisi voqea joyini o'zida yong'in chiqqanligi sababli hozir oramizda yo'q. Bu dastlabki tergov natijalariga ko'ra hozirda Malibu avtomashinasi o'sha harakati tez bo'lganligi va yo'lning qarama-qarshi bo'lagiga chiqib ketib, qarama-qarshidan kelayotgan transport hodisasi, ya'ni o'sha VAZ-2101 avtomashinasi urilish oqibatida yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Hozirda holat yuzasidan fuqaro yoki haydovchiga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, tergovga qadar surishtiruv ishlari amalga oshirilyapti. Bunday yo'l transport hodisalarini asosiy kelib chiqish sabablarini biz kun-tun fuqarolarga yetkazamiz. Tezlikni oshirmasligi yoki mast holda rulga o'tirmasligi. Baribir kichkina bir shaxsiy tarkib bilan buni aholiga yetkazib berish mushkul albatta. Asosan jamoatchilik nazorati kuchayishi kerak. Ota-onalar o'zini farzandlarini qayerga ketayotganligi, qanday holatda transport vositasini boshqarayotganligi bilan qiziqib turish kerak. Hozir masalan tezlik oshmaganda yoki o'sha bola yo'lning qarama-qarshi bo'lagiga chiqish o'zi yo'l harakati qoidalarida ham keltirib o'tilganda, yo'l harakati qoidalarini bilmasdan turib avtotransport vositasini boshqarishni o'zi ham bir jinoyat kabi deb baholanadi.